Bolalar, jingalak kelyapti, o'tirib olinglar. Ber daftarimni. Hurmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Xo'sh. Bugun oraliq nazorati bo'yicha qarab turgan birinchi bo'lib meni chaqiradilar. Javob beradi. Mana ko'rasan. Kim ekan? Turdi qulib. Men? Qani? Doskaga chiqing-chi. Aytdim-ku. Bu nima? O'zingiz bilasiz-ku, ustoz. Men sizni o'z og'zingizdan eshitmoqchiman. Nazorat ishi. Nazorat ishi? Uyalmaysanmi, turdi qulib? A? Uyalmaysanmi? Yana oydindan ko'chirdingmi? Shunaqa ham bo'ladimi? Mana qara. Mana, bir xil. Bir xil. Sen ham boshqa bolalarga o'xshab o'qisang, odam bo'lsang, biron yering kamayib qoladimi, turdi qulib? Ustoz, asabiy chiqqandan foydasi yo'q. Asabiy chiqurganidan sochingiz ham to'kilib ketar ekan. Kitobni o'qiganman. O'qiganimish. O'qiganimish. O'qisang baloni ham bilasan, lekin sen dangasasan. Dangasa emasman, ustoz. Dangasasan. Ulagar, agar ko'chirmachilik darsi bo'lganda, har doim a'lo baholar olardim. Bilmay ustoz, ko'chirmachilik oson ish deb o'ylaysizmi? Ha, bu ko'chirmachilikni nimasi qiyin ekan? Qani bir tushuntiring-chi? Ustoz, bilmaysiz-da, har kuni oydinni qoshqovog'iga qarab yurish o'zimni ham jonim ketib ketdi. Oydinni qoshqovog'iga? Tushunmadim. Nima? U ishlarni shundoq, "Ma, o'sha ko'chirib ol" deb beradi deb o'ylaysizmi? Buning uchun men bilasizmi qancha ishlar qilishim kerak? Nima ishlar qilasan? Uni uyiga borib, ko'chalarni supurib, keyinchi idish-tovonlarni yuvib, ukkalariga qarab, hattoki dazmollarni urib berishim kerak. Tunov kuni haligi Oydinni 80 yoshli buvisiga o'sma ham qo'yib qo'ydim. Voy bechora. Ofarin. Barakalla turdi qulib. Kim nima desa desin, lekin senga nisbatan hurmatim oshdi. Ha? Bahoying 5. 5 bahoying. Shuncha mehnat qilgan bolaga 2 qo'yish to'g'rimi, bolalar? Noto'g'ri. Nima dedinglar? 5 bahoying. Mana, hozirda chiroyli qilib qo'yib qo'yaman. Chaqma-chaqar. Hammani oldida sharmanda qilding-ku. Endi bironta fanlar ham ko'chirishga bermayman. Sotqin. Turdi qulib. Endi nima qilasiz? Xavotir olmang, ustoz. Qo'shin sinfda Oydindan amaloch qiz bor. O'shandan iltimos qilaman.